Haydavordi o'rtoq. Kir uyga ke. O'zi nimaga haydab bordi ering? Nimamush, man beparosatmishman, tushunsanmi? O'rtoq, oyoq kiyimini yechmadingmi? Voy, esimdan chiqyapti, hozir tirnog'imni olaylik. Uni ustiga esim pastmish, hecham-de. Nima kiyyapti? Dazmolni o'chirmanman. Alila, o'zim pishirdim. Qizim, o'z uyingizda yashayvering. Rahmat. Eringiz o'zi nega haydab bordi? Ovqatni yomon qilarmishman, hecham-de, unaqasi bo'lishi mumkin. Yana неаккуратный mishman. Boshingda bit yuribdi. Tegma, ketib qoladi. Keyin bitta o'zim zerikaman. Yana ovqatdan million. Yana ko'p gapirarmishman. Men o'zim bir og'iz gapiradigan odam bo'lsam, o'nta gapirsa bitta javob qaytaraman. Shundoq odam ma'suma bo'lsam, o'ynim toza bo'lsa, birovga yomonlik tilamasam, вообще ko'p gapirmayman men, bilasanmi o'zing ham. Zebo ering Bilaman, yomon, pes uni ustiga. Keldilar.